Assalomu alaykum. Sizlar bilan U student kanali. Bizning kanalda siz rus va ingliz tillarini tez va oson o'rganishingiz mumkin. Dars boshlanishidan oldin bizlarga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Yangi video va jonli efirlarimizni o'tkazib yubormang. Здравствуйте. Assalomu alaykum. Mana siz bilan yana g'oyibona ko'rishib turibmiz. Ekrandan ko'rib turganingizdek, bugun biz ning nika tushunchasini o'tamiz. Hayron bo'lyapsizmi? Bu nima ekan deb? Ismim Muhsin. Demak, Muhsinning. O'zbekcha gapiradigan bo'lsam, Muhsinniki. Xuddi shu narsani hisobga olib gapiryapman. Dastlab qaytarib olamiz. O'tgan safargi darsimizda men sizlarga rus so'zlarida aniqrog'i bosh so'zlarida, ko'zimiz bilan ko'rish mumkin bo'lgan so'zlarda yoki insonning his-tuyg'ularini bildiradigan so'zlar, umuman buyum bo'lgan so'zlar, erkak so'zlar, ayol so'zlar, o'rtamiyon so'zlar bo'ladi deb aytgan edim. Va misol bilan moy Toshkent, mening Toshkentim. Hech qachon maya Toshkent deyilmaydi, chunki Toshkent so'zi erkak so'z. Yoki adin urok, dars. Urok so'zi erkak so'z. Shuning uchun adna urok deb aytilmaydi deb aytgandim. Rodina so'zi a harfi bilan tugayapti. Bu ayol so'z. Ya'ni moya rodina deb ataladi. Mening vatanim degan so'zi. Moy rodina deyilmaydi. Yoki adna mashina. Bitta mashina. Hech qachon adno mashina yoki adin mashina deyilmaydi. Mashina so'zi sizdan xafa bo'ladi, chunki mashina bu ayol so'z. Ayol so'zmi? Bir raqami, ya'ni adin so'zi ham ayol kiyimida kelishi shart uni yoniga. Mayo sonsa. Mening quyoshim. Adno zdaniye. Bitta bino. Buni endi qaytarishga hojat bo'lmasa kerak, chunki siz farqiga bordingiz. Darsimizni keyingi qismiga o'tishdan oldin bir narsani eslatib qo'ymoqchiman. Bu yerda moy, maya, mayo so'zlarida juda ko'pchilik o'ylaydi. Men erkak kishiman, doimo moy deb gapirishim kerakmi? Men qiz bolaman, demak doimo maya deb gapirishim kerakmi deb xayol surishadi, o'ylashadi. Yo'q azizlar, siz erkak jinsiga mansub odammisiz yoki ayol jinsiga mansub odammisiz? Bu bunga bog'liq emas. Siz gapirayotgan so'zga bog'liq. Masalan, mening onam deyish uchun men shaxsan maya mama deyman. Chunki erkak jinsi bo'lganligim uchun emas, mama so'zi ayol so'z bo'lganligi uchun maya deb ataman. Demak, moy, maya, mayo so'zlarini siz bilan men emas, o'sha narsa kimniki ekanligi haqida gapirib turgan va o'shandan keyin gapirib turgan so'z aniqlab beradi. Demak, yodingizdan chiqmasin. Ekraningizda ko'rib hayron bo'lib turgandirsiz. Toshkent erkak so'ziga a harfini qo'shib yozib qo'ydik. Toshkentda. Yoki mashina so'zining so'ngiga a harfini o'rniga uy qo'yib qo'ydik. Zdaniye so'zini, ya'ni o'rtamiyon so'zini e harfini o'rniga ya qo'yib qo'ydik. Adashtirmang, adashtirmang. Toshkent so'zi bu ayol so'zga aylanib qolgani yo'q. Mashina so'zi erkak so'zga aylanib qolgani yo'q. Zdaniye so'zi esa ayol so'zga aylanib qo'ygani yo'q. U qo'shimcha. Demak, siz ayol so'zni oxiridagi a bilan erkak va o'rtamiyor so'zga qo'shiladigan a yoki ya qo'shimchani aslo adashtirmashingiz kerak. Yoki mashina so'zidagi a harfini o'rniga erkak so'zlar sifatiga xos bo'lgan harflar
i yoki uy harfini kelib qolishi bu erkak so'zga aylanib qolishi degan xayolga bormasingiz kerak. Yodingizda bo'lsin. Erkak so'zga qo'shilgan a qo'shimchasi yoki ya qo'shimchasi o'zbek tiliga ning, nike qo'pol qilib aytadigan bo'lsam dike ma'nosini beradi. Toshkent Toshkent. Toshkenta. Toshkentning. Toshkentniki. Mashina. Mashina. Mashini. Mashinaning. Mashinaniki. Zdaniye. Bino. Zdaniye. Binoning. Binoniki. Masalan. Misollar bilan ko'ramiz. Toshkent bog'i. Park Toshkentda. Mashina egasi. Xo'jayin mashini. Binoning rangi. Svet zdaniya. Siz yana bir narsaga e'tibor qaratdingizmi? Teskari. Kim nimaga ega bo'lsa yoki nima nimaniki bo'lsa O'zbek tilida boshqa shaklda gapiriladi. O'zbek tilida qanday shaklda gapirilgan bo'lsa, rus tilida shu teskarisi gapiriladi. Toshkent bog'i jumlasiga e'tiboringizni qarating. Bog' Toshkentniki haqidagi xabarni Toshkent bog'i, ya'ni bog' so'zi ikkinchi o'rinda gapirilyapti. Ruschasiga esa ana shu o'zbek tilida ikkinchi o'rinda aytilgan so'z birinchi o'ringa qo'yiladi. Park Toshkentda. Yoki mashina egasi. Egasi so'zi rus tilida xo'jayin deyiladi. Ko'ryapsizmi? Mashina egasi deb aytilgan o'sha so'z rus tilida birinchi o'rinda aytilyapti. Mashina egasi. Xo'jayin mashini. Binoning rangi. Svet zdaniya. Bino zdaniya degani rang svet degani. Ko'rib turibsiz, teskari qo'yiladi. Hech qachon zdaniya svet deyilmaydi. Unda o'zbek tili shaklidagi o'rinlarga tushib qoladi. Bu esa noto'g'ri. Binoning rangi svet zdaniya. Yodingizda qoldi deb umid qilaman. Keling, birgalikda harakat qilib mashqlar bajaramiz. Nomer telefona. O'zbek tiliga tarjima qilish uchun teskaridan boshlang. Telefonning nomeri yoki telefon nomeri. Jena brata. Akamning xotini, rektor instituta. Ha, albatta, teskaridan boshlaymiz. Institutning rektori. O'zingiz problema druga so'zini tarjima qilib ko'ringchi. Drug bu do'st degani. To'g'ri, do'stning muammosi. Endi ayol so'zlar haqida. Обложка, ya'ni muqova. Обложка книги. To'g'ri, kitobning muqovasi. Муж сестры. Опаning eri. Стадион школы. Maktabning o'yingohi. Ключ квартиры. Xonaning kaliti. Telefon mami, onaning telefoni. E'tibor bering, har bitta jumlani tarjima qilishda teskarisiga tarjima qilyapmiz va ning yoki niki degan qo'shimchalarni erkak so'zga a qo'yib, ayol so'zga i qo'yib yasayapmiz. Ruchka okna.
keng, o'rta me'yorlar ham qolmasin. Bunga ko'proq e'tibor bermaganimiz bo'yicha bor. Sababi o'rta me'yor so'zlar xuddi erkak so'zlar qo'shimchasidek o'zi olib yuradi birga. Ruchka okna, derazaning ushlagichi. Sena kalsa, uzukning bahosi. Vez zolota, oltinning og'irligi. Eslab qoldingizmi? Endi sizlarga gapirishga ham qadam qo'yishga harakat qilishni o'rgatmoqchiman. Keling, meniki deyishni bilamiz. Moy nomer telefona. Mening telefonimning nomeri. Lekin o'zbekcha gapirsak, telefonim raqami yoki nomeri deyiladi. Это жена брата. Bu akaning xotini. Новый ректор института. Институтнинг янги ректора. Большая проблема друга. Достымнинг катта момоса. Итбор билярсизми? Нима сабабдан мой деб айтяпман биринчи гапмизда? Моя номер демаяпман, чунки мой сўзини erkak kiyimida kelishiga majbur qilgan so'z bu nomer so'zi. Chunki nomer erkak so'z. Agar mana shu nomer so'zini o'rnida boshqa so'z bo'lganda, unga o'ylab qarab ish qilardim. Это жена брата so'ziga e'tibor bering. Yoki новый ректор института. Agar shu ректор so'zini o'rnida aytaylik studentka so'zi turgan bo'lganda men novoy studentka instituta degan bo'larmidim yoki novaya studentka instituta degan bo'larmidim? To'g'ri, novaya studentka instituta. Одна обложка книги. Kitobning bitta muqovasi. Один deyilmaydi, chunki обложка so'zi ayol so'z. Umni mush sestri. Opaning aqlli eri. Malinki stadion shkolay. Stadion maktabning kichkina stadiona, ya'ni o'yingohi. Один ключ квартиры. Kvartiraning yoki xonaning bitta kaliti. Одна сумка мамы. Onaning bitta sumkasi. Kvartira so'zi ayol so'z, lekin nega один deyapmiz? Одна demayapmiz deb xayolingizga kelishi mumkin. Bu bitta kvartira haqida gap ketmayapti. Bu yerda kalit haqida gap ketyapti. Ya'ni ключ so'zi erkak so'z. Shuning uchun один ключ квартиры deyilyapti. Yoki malinki stadion школы. Школа bu ayol so'z. Ayol so'zi bildiruvchi A harfini o'rniga I harfini qo'yib qo'ydik. Bu o'zbekchasiga ning degani. Demak, maktabning. Maktabning nimasi? Stadioni. Stadion erkak so'z. Ayni shu stadion kichkina, malinki. Shuning uchun malinka emas, malinki stadion школы. Xuddi shuningdek Новая ручка окна, старая цена кольца. Mani tushungandirsiz, a? Unday bo'lsa, endi sizlarga aytmoqchi bo'lganim bu savol. Chey kompyuter? Ayting-chi, nima deyapman sizga? To'g'ri, eshitib yurgansiz bu so'zni. Kimning kompyuteri deyapman? Chiya igrushka? Kimning o'yinchog'i? Chiyo zolota? Kimning oltini? Qarang, hamilyon baribir hamilyonda. Chey so'zi 3 xil kiyimga kiyilyapti. Kompyuter erkak so'z bo'lganligi uchun oldiga erkakcha kiyimda, ya'ni chey deb boryapti. Igrushka ayol kiyim bo'lganligi uchun chiya deb boryapti. Золото o'rta me'yor so'z bo'lganligi uchun
chio shaklida boryapti. Uchalasini ham mazmuni o'zbek tilida bitta. Ya'ni bugungi darsimiz ning niki ma'nosini beruvchi kimning yoki kimniki ma'nosidagi so'z bu. Chey, chiya, chiyo o'zbek tilida kimniki degani. Nikimmi? Bilasizmi? Shunday so'zlar borki, tushuntirgan narsalarim bo'yicha o'zgacha, o'zini qonuni bilan yashaydi. Qandaydir uy qo'yilardi battimmi? Lekin nimagadir i bo'lib keladi. A qo'yamiz dedimmi? Nimagadir ya bo'lib keladi. Bular haqida xuddi shunday. Indan keyin keyingi darsda gaplashamiz. Hozircha bo'lsa yana bir karra sizlarga hayır deyman. Eslatib qo'yaman. Darslarimizni muntazam kuzatib borayotganlar uchun yoki endi qo'shilib agar ozgina qiziqish paydo qilganlar uchun siz obuna bo'lishni unutmang. Shunda biz sizga yanada ko'proq yordam berishga eshik ochiladi bizga. Imkon yaratiladi. Obuna bo'lib bizni xursand qilsangiz, biz 10 karra sizni xursand qilamiz. Axir sizni biz rus tilini o'rganishga, oson yo'lni topishga rosa qiynalib harakat qilyapmiz. Qo'shimcha savollarni ekraningizda ko'rib turgan raqamlarga telefon qilib, bemalol xijolat bo'lmasdan berishingiz mumkin. Kaminani telefoni esa pastda yozilgan. Toshkentdaligimdan foydalanib, qo'ng'iroq qilib maslahatingizni olishingiz mumkin. Hozircha, paka, xayr, ko'rishguncha.